G'aflatda qolmang. Zulhijja oyining dastlabki 10 kunligi va uning fazilatlari. Zulhijja so'zi qanday ma'noni anglatadi? Haj egasi degan ma'noni bildiradi. Zulhijja oyi qanday oy? Bu oy Alloh taolo urush, qon to'kishni harom qilgan Zulhijja, Zulqa'da, Muharram, Rajab 4 oyning biri, hijriy qamariy taqvimning oxirgi oyidir. Zulhijja oyi qanday fazilatlarga ega? Haj ibodati ado etiladigan, qurbonlik qilinadigan, Arafa va Qurbon hayiti nishonlanadigan oy. Bu oyda ayniqsa uning dastlabki 10 kunida qilingan ibodatlar Alloh taolo uchun eng sevimli amallardan sanaladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh dargohida Zulhijjaning 10 kunidan afzal kun yo'q deganlar. Imom Ibn Hibbon rivoyati. Bu oyda tutilgan roza ulug' ajrlarga musharraf etadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arafa kunining rozasi o'zidan avvalgi 1 yil va o'zidan keyingi 1 yilning gunohlariga kafforat bo'lishini Allohdan umid qilaman deganlar. Imom Muslim rivoyati. Zulhijja oyini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qanday o'tkazardilar? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zulhijja oyining dastlabki 9 kunida, Ashura kunida va har oydan 3 kunda, oyning avvalgi dushanbasi bilan ikkinchi payshanbasida roza tutardilar. Imom Ahmad rivoyati. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloni yanada ko'proq zikr qilardilar va bu kunlarda tahlil, la ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh, takbir, Allohu akbar va tahmid, alhamdulillah aytishni ko'paytiringlar derdilar. Imom Ahmad, Imom Bayhaqiy rivoyati. Alloh taolo ushbu oyning fazilatlaridan barchamizni bahramand qilsin.